assalomu alaykum qadrli muxlislar nyu york gonkong va chikagoni qayerdan turib tomosha qilish mumkin buni bilishni istasangiz ushbu videoni tomosha qiling birinchi observatoriya xalqaro biznes markazining ozodlik minorasida nyu york aqsh ko'rish maydonchasi nyu yorkda o'n to'qqizinchi mayda ochildi u ozodlik minorasining yuz bir yuz bir bir yuz ikkinchi qavatlarini egallagan maxsus liftlar barcha xohlovchilarni 541 metr balandlikka atigi 1 daqiqada olib chiqib qo'ya oladi ko'rish maydonchasidan nyu yorkka ajoyib panorama ko'rinishi ochiladi bu yerda kafe bar restoranlar bir xil nomli bo'lib ular one deb ataladi va ular ko'rish maydonlari qavatlarida joylashgan bitta chiptaning bahosi kattalar uchun 32 dollarni tashkil etadi ikkinchi Burj Khalifa, dubay birlashgan arab amirliklari dunyoning eng baland binosida ikkita ko'rish maydonchalari bor 125 qavatda ancha demokratlashgani joylashgan bo'lib chiptasining narxi tashrif buyurish vaqtiga qarab 34 dollardan boshlanadi Sky maydonchasi esa 148 yuz qavatda joylashgan bo'lib qulay divanli loungelardan tashkil topgan bu yerda odamlar ancha kam bo'lib bu chipta narxi bilan bog'liq u 82 dollardan boshlanadi uchinchi z shart london buyuk britaniya ushbu nomi tarjima qilinganda parcha ma'nosini beruvchi bino ikki ming o'n ikkinchi yili qurilgan unda to'qson beshta qavat bor uning oltmish sakkizinchi oltmish to'qqizinchi yetmish ikkinchi qavatlarida ko'rish maydonchalari joylashgan ulardan londonga manzaralar ochiladi bu yerda doimo turli aksiyalar o'tkaziladi masalan allaqanday pivo ishlab chiqaruvchi pivo bilan mehmon qiladi shanba kuni ertalab yoga mashg'ulotlari o'tkaziladi ba'zi juma va shanba kunlari mehmonlar naushniklar taqib raqsga tushadigan jim diskotekalar o'tkaziladi kattalar uchun standart chipta narxi 32.95 ikki butun to'qson besh funt sterling bo'lib unga shampan vinosi bokali narxi ham kiritiladi to'rtinchi efel minorasi parij fransiya parijning eng mashhur diqqatga sazovor joylaridan birida uchta sath bo'lib ellik yetti bir yuz o'n besh va uch yuz metr balandliklarda muvofiq joylashgan birinchi va oxirgi sathlarda ko'rish maydonchalari joylashgan ikkinchisida esa restoran tepadagi ko'rish maydonchasi uchun chipta narxi kattalar uchun o'n besh butun ellik yevro pastdagisiga esa beshdan to olti yevrogacha bo'lib u sizning tepaga piyoda yoki lift yordamida ko'tarilishni istaganingizga muvofiq o'zgaradi beshinchi evrika minorasi melburn avstraliya avstraliya qit'asidagi baland binolar ichida u ikkinchisi bo'lib hisoblanib ikki yuz to'qson yetti metr va yer ostini hisobga olganda to'qson ikki qavatlidir sakson sakkizinchi qavatda ikkita ko'rish maydonchalari joylashgan yopiq maydoncha va the edge nomli shishali balkon chiptalar esa muvofiq ravishda 15 va 24 dollar turadi oltinchi moskva citydagi imperiya minorasi moskva rossiya minoraga faqatgina ekskursiya tarkibida kirish mumkin u ellik daqiqa davom etib o'z ichiga tezlik liftlarida tepaga chiqish yangi arxitektura va injenerlik yechimlar va moskva city kompleksi haqidagi to'liq ma'lumotlarni oladi chipta narxi esa yetti yuz rubl turadi dam olish kunlari o'n to'rtu nol nolgacha esa besh yuz rubl bolalar esa hafta kunining ahamiyatisiz to'rt yuz rublga kirishadi yettinchi empire state building nyu york aqsh 1931 ming yili qurilgan 103 qavatlik uch qavatli osmonu'par bino 40 yildan ortiq vaqt dunyoning eng baland binosi hisoblanib kelgan ko'rish maydonchalari 86 va 102 qavatlarda joylashgan birinchisiga 32 dollarga chiqiladi 75 dollarga esa navbatda turmasdan ikkalasiga ham tashrif etish mumkin bo'ladi sakkizinchi petronas minoralari Kuala Lumpur, malayziya birinchi ko'rish maydonchasi qirq birinchi va qirq ikkinchi qavatlar sathida joylashgan ikkita minorani birlashtirib turuvchi ko'priklarda joylashgan oldin bu yerga chiptalar bepul bo'lgan edi endilikda esa ko'prik bo'ylab sayrdan bahramand bo'lish uchun yigirma uch dollarga yaqin pul to'lash kerak bo'ladi bu narx ichiga minoralarning biridagi sakson oltinchi qavatda joylashgan ikkinchi ko'rish maydonchasiga kirish ham kiradi to'qqizinchi taybe bir yuz bir taybe tayvan bir yuz bir bir yuz to'rt qavatlik osmonopar binoning sakson to'qqizinchi qavatida ko'rish maydonchasi joylashgan ushbu balandlikka tashrif etuvchilarni daqiqasiga bir ming o'n metr tezligi bilan ikkita lift olib chiqadi o'ninchi xalqaro kommersiya markazi gonkong sky yuz nomli ko'rish maydonchasi gonkongdagi eng baland ko'rish maydonchasi hisoblanib binoning yuzinchi qavatida joylashgan binoning ikkinchi qavatidan yuzinchisigacha tashrif buyuruvchilarni lift oltmish soniya ichida olib chiqib qo'yadi maydonchaning o'zida gonkong tarixi va madaniyati haqida interaktiv ko'rgazma joy olgan chiptaning narxi kirishda sotib olinsa yigirma sakkiz dollar onlayn buyurtma qilinsa yigirma besh dollar o'n birinchi uls tower chikago aqsh uls turning hammasi bo'lib 110 qavati bor bo'lib ko'rish maydonchasi 103 qavatda joylashgan maydonchada 4 ta shisha balkonlar bor bo'lib ularning har biri 5 tadan odamni o'ziga sig'diradi har yili ko'rish maydonchasiga 1.3 millionga yaqin sayyohlar tashrif buyuradilar chiptaning narxi esa 19.5 aqsh dollari 12 ikkinchi cen tower toronto kanada siyen towerning asosiy ko'rish maydonchasi 346 metr balandlikda joylashgan undan bir qavat pastda Glass Floor deb nomlangan maydoncha bor bo'lib u yerda polning bir qismi shishadan yasalgan shu qavatning o'zida asablari kuchlilar uchun yana bir atraksion bor bo'lib u Edge walk deb nomlanib minoraning atrofini o'rab turuvchi kengligi 1.5 metrlik platforma ustidan sayrni o'z ichiga oladi xohlovchilarni tros yordamida sug'urtalovchi balkaga bog'lab qo'yiladi skypod nomli yana bitta maydoncha to'rt yuz qirq olti metr balandlikda joylashgan asosiy ko'rish maydonchasiga kirish chiptasining narxi yigirma besh dollar skypoga tashrif etish uchun esa yana o'n dollar to'lash kerak bo'ladi o'n uchinchi tokio sky tokio yaponiya bu dunyodagi eng baland teleminora va burj xalifadan so'ng ikkinchi o'rinda turuvchi dunyodagi eng baland bino bu yerda ikki ko'rish maydonchalari bo'lib tembo dek uch yuz qirq uch yuz qirq besh va uch yuz ellikinchi qavatlarda egallaydi hamda tembo galereya to'rt yuz qirq beshinchi va to'rt yuz ellikinchi qavatlarda joylashgan uch yuz qirqinchi qavatdagi tembo dekda sky tr kafesi va polining bir qismida shishali ko'rish maydonchasi joylashgan uch yuz qirq beshinchi qavatda restoran uch yuz ellikinchi qavatda esa yana bir kafe tembo galereya o'zida ikki qavatli ko'rish maydonchasini mujassamlashtirgan bo'lib u yerga kelib siz bulutlar orasida sayr qilib yurayotgandek kabi fikrlarga borasiz minoraning rasmiy saytida shunday deyiladi tembo dekga kirish chiptasining bittasining narxi kattalar uchun o'n yetti dollar tembo galereyaga tashrif etish uchun esa yana sakkiz yarim dollar to'lashga to'g'ri keladi o'n to'rtinchi shanxay xalqaro moliya markazi shanxay xitoy ushbu binoda ko'rish maydonchalari to'qson to'rt to'qson yetti va yuzinchi qavatlarni egallagan mehmonlar uchun barcha qavatlarga tashrif etish yigirma to'qqiz dollarga tushadi agar faqat to'qson to'rtinchi qavat bo'lsa o'n to'qqiz dollarga to'g'ri keladi o'n beshinchi guanjo teleminorasi guanjo xitoy yaponiyaning skay trisidan keyingi balandligi bo'yicha ikkinchi o'rindagi teleminora unda turib shaharni tomosha qilishning bir qancha yo'llari bor masalan skywalk spiral zina yordamida piyoda 32 qavatdan 64 qavatgacha ko'tarilish yoki faqatgina 107- va 108 qavatlarda joylashgan ikkita tomosha qilish maydonchalari bo'ylab sayr qilish 488 metr balandlikda bu binoning eng baland tomosha qilish maydonchasi joylashgan 107 yuz va 108 yuz qavatlarga kirish chiptasining narxi 24 dollar zina bo'ylab sayr qilish yoki eng baland maydonchaga tashrif etish uchun siz 36 dollar to'lashingiz kerak bo'ladi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling